Eshakni nima qilib yurmaydi. Yaxshi. Ozgina mehnat, Yaxshi. Yuqadi, ham mol tez semiradi. Shunday. Tez semiradi. Bitta shuni to'g'risingiz bo'ldi, xotini qoladi. Ha, ha, qoladi. Men baliqchilar baliqqa bersa ham bo'ladi buni. Ha, ha, mana. Yeyda tashlab yotadi. Repli kormada ichilyapti-da bu. Ha, avval toshirdim o'zim, kelardi vagon bilan repli korma xuddi ana shu. Baliqqa bersa ham yuqadi. Tomonlama foydasi. Bida. 50% bida, ya 50 emas, ko'p kelgan. 60-70% bor, ha? Hozir bidani o'zini ham yetkazamiz. Narxida. Bo'ldi, mana zaryadga qo'yib o'tsak bo'ladi. Bo'ldi. Hozir qo'yiladi. Zaryadga qo'yib. Biz tajriba qilib turamiz ungacha. Yaxshi Bo'ladi, yomon